Rossiyaning butun sobiq imperiyasi bo'ylab seismik o'zgarishlarga guvoh bo'lmoqdamiz. Belarusda xalq Moskva tomonidan dastaklanuvchi diktatorga qarshi chiqmoqda. Janubda Armaniston va Ozarbayjon urushdi. Bunga Qirg'izistondagi inqilobni qo'shing. Va Moldovaning Yevropa parast yangi prezidenti. Natijada bularning barchasi Kreml uchun katta bosh og'riq bo'ldi. Vladimir Putin dunyoning bu qismlarini Moskvaning parchasi, ya'ni ta'sir doirasida deb biladi. Biroq ushbu ta'sir kuchsizlanmoqdami? Rossiya Janubiy Kavkazda 200 yildan ortiq hukmronlik qilib keldi. Bugun esa Turkiya bilan raqobat qilishga to'g'ri kelyapti. Rossiyaning mintaqadagi azaliy ittifoqchisi bo'lgan Armanistonni Tog'li Qorabog' uchun kechgan urushda yengishda Ozarbayjonga Turkiya yordam berdi. Qorabog'da bo'lgan holat Moskvaning nafaqat Kavkazda, balki butun sobiq Sovet o'lkalaridagi ta'siriga nisbatan geosiyosiy falokatdir. Mintaqada Moskvaning hukmronligi borgan sari zaiflashmoqda. BBC bu yerda Rossiya tinchlikparvar kuchlari bilan gaplashdi. Ular Turkiyaning maqsadlariga ehtiyotkorlik bilan yondashayotgan ko'rinadi. Turkiya kabi davlatlar bu yerda vaziyatni izdan chiqarishga harakat qilarkan, Rossiya azaldan barqarorlikni ta'minlab kelgan. Biz vaziyatni yaxshilashga harakat qilyapmiz, deydi tinchlik o'rnatuvchi. Rossiya o'zining orqa hovlisi deb hisoblovchi yerlarda asosiy o'yinchi sifatida ko'rinishni istaydi. Va bunga bu yerdagi harbiylari yordam beradi. Ammo endi imperiyasining sobiq yerlarida Moskvaning raqobatchisi bor. Turkiya bu mintaqada o'z ta'sirini kuchaytirishga harakat qilmoqda. Bu tog'lardan olislarda ham Moskva uchun geosiyosiy sinovlar yetib ortadi. Moldovada g'arb tarafdori bo'lgan siyosatchi Maya Sandu Rossiya parast nomzodni yengib prezident bo'ldi. Moldova Yevropaning eng qashshoq davlatlaridan biri. Ammo Kreml uni hamon Rossiya ta'siri doirasida qolishni istaydi. Uning sovet o'tmishi, ammo Ruminiya bilan chegaradoshligi g'ayri-ixtiyoriy ravishda g'arb hamda sharq o'rtasidagi kurash maydoniga aylantiradi. Yaqinda Rossiya Amerikani bu yerda inqilob rejalaganlikda ayblab chiqdi. Maqsadimiz Yevropa ittifoqiga yaqinroq bo'lish va bir kun kelib ushbu ittifoqning a'zosiga aylanish. Ammo Rossiya buning amalga oshishiga, Yevropa ittifoqiga kirishingizga ruxsat beradimi? Bu bizning tanlovimiz. Bu mamlakatimizning mustaqil qarori. Bu Moldova Respublikasi bo'lgan mamlakatimizning suveren qarori. Moskvada hamon sobiq SSRning ayrim hududlaridagi o'zgarishlarni sekinlashtirishga ta'sir o'tkazish yo'llari mavjud. Ammo Rossiya ham o'zgaryapti. Bu ehtiyoj. Bu imperiyadan milliy davlatchilik sari safar. Qudratli o'tmishi bor davlat uchun bu o'zgarish og'riqli kechmoqda.